99 dolarga bitta instrument ko'rsatdim, hali bunaqa instrument, bunaqa narxga ko'rmagansiz. Keysiga e'tibor beringlar. Buni keysi ko'rdim yo, uni ichidagi bir dunyo ekan. Bitta ko'ringlar sifatini. Hamma keyslarni o'zingizda ko'rishingiz mumkin. Bu brendga tegishli 4 ta instrumentni ko'rishingiz mumkin. Lubzi, arra, shupavyur, bolgarka, 4 ta instrument. Addinlar, agar do'konni olaman desangiz, necha pulga olardingiz? Bitta-bitta hisoblab beraman. 65 dolarga lubzik olishingiz mumkin. Misol uchun mana bu eng arzon shupavyurimiz ham do'konda 500 tushli bo'lsa, biz udar tepasida udar yo'g'i 40 dollar turadi. Bu taxminan 50-55 dollar turadigan instrument. Xo'p, endi mana bu arraga keladigan bo'lsak, eng arzon 65 dollar. Bolgarka ham xuddi shunaqa 65. Endi hisoblab chiqsangiz, necha pul bo'ldi? 200 dollarga qarab 200 dan oshyapti ham hozir. Bu to'rt tala instrumentni ko'rishingiz mumkin. 99 dollarga narxi maza bo'lsa kerak. Bitta ishlatib ko'rsataman sizlarga. Udara ham ishlaydi mana. 20 voltlik katta batareykasi turibdi. Shupayot qisqam ko'rayotgan bo'lsangiz, tom yopasizlarmi, og'irroq ish qilaman desangiz, tekshirsanglar ham bo'lar ekan. Shupayotimizni. Endi lubzik ko'ramiz. Mana mana knopkani bosib, bosganingizda ishlaydi. Obroti regulirovka bo'lar ekan. Ana lubzik. Bu ikkala akkumulyator hammasiga bir-biriga tushib turadi. Masalan, sizga faqat bolgarka kerak, ikkita bolgarkaga mana bu batareyka yetib ortadi. Ya'ni ikkita batareyka mana bu bitta bolgarkaga yetib ortadi. Chunki bemalol ishlarni bajarib olishga yetadi. Knopkasiga e'tibor beringlar pastda. Menga yoqmaydigan taraf mana bu tepada bo'ladigan bolgarka. Bu tegida. Qo'lni puski ham bor ekan, e'tibor bilan qaraysizlar. Xullas, ikkita akkumulyator to'rt tala instrumentga menimcha yetadi, bitta xonadonga yetib ortadi. 99 dollar bunaqa narx bo'lmagan. Garantiyasi 3 oy. Teoriyada.